Musoga qilingan murojaatda aytilgan: "Ey Muso, cho'kayotgan Fir'avn baqirib seni chaqirayotganini eshitdingmi?" "Ha, ya Alloh, eshitdim." Musoning javobi Allohni qoniqtirmadi. "Ey Muso, seni chaqirdi, lekin nega javob qaytarmaganingni tushundingmi?" Muso alayhissalom jim bo'lib qoldi. "Eshit, men senga aytaman, nega uning chaqirishlariga javob bermaganingni." "Ey Muso, ha, Allohim." "Chunki uni sen yaratmaganing uchun." "Ya Alloh" deb bir marta chaqirganida, uch marta bo'lmasa ham "Ey Muso", men uni qutqargan bo'lardim. Suvga buyruq berardim uni cho'ktirmaslikni meni chaqirganida.